Men dunyoni nima qildim? Dunyo o'zi bir kam bo'lsa, qalbim tilga pora bo'lar, onam ko'zida nam bo'lsa. Men dunyoni nima qildim? Dunyo o'zi bir kam bo'lsa, qalbim tilga pora bo'lar, onam ko'zida nam bo'lsa. Ko'zlarimga qarab holing nima jon bolam desa, otam davlatim, onam jannatim. Otam davlatim, onam jannatim. Jumlay jahonim ular, baxtu kamolim dilar. Jumlay jahonim ular, baxtu kamolim dilar. Bemor bo'lsam ming bor o'lib, ming bor tirilgan ular. Otam davlatim, onam jannatim. Otam davlatim, onam jannatim. Faqat Qo'lin ochib duoga otamni umrini uzaytir Alloh dedim. Boshin qo'yib poyga onamni umrini uzaytir Alloh dedim. Qo'lin ochib duoga otamni umrini uzaytir Alloh dedim. Boshim qo'yib poyiga onamni umrini uzaytir Alloh dedim. Qulingman qodir Xudo, jon desang jonim fido. Qulingman qodir Xudo, jon desang jonim fido. Yurakda bitta sado, yurakda bitta nido. Otam davlatim, onam jannatim. Otam davlatim, onam jannatim. Men dunyoni nima qildim? Dunyo o'zi bir kam bo'lsa, qalbim tilga pora bo'lar. Avvalambor xush kelibsizlar. Bugun onam, onajonimga kelgan kunlariga ilohim onajonim dunyo turguncha turing, boshingizga doim sog' bo'ling. Nimaki niyat qilgan bo'lsak, ilohim niyatlaringizga yeting onajon. Dadam bilan doim boshingizga sog' omon bo'ling. Holing nima jon bolam desa, otam davlatim, onam jannatim. Otam davlatim, onam jannatim. Xudo umra binit. O'zbek. Onajon tug'ilganida muborak shavad, dayaksit bisteri. Da bo'lsarmi doim sog' salomat garding. Chinniyata bo'shada neta to'n rasid. Rahmat. Muborak shavad. Chegida zorlanishlar muammolar. İnsanlarım, insanlarım, en yaxshi kunda yonimda turgan insanlarım, insanlarım. Otalar o'ynasin, onalar o'ynasin, gul bering qo'llariga yayrasin. Yonimga kelinglar, duolar bering. Olqishlab turamiz, o'zimizga xizmat bo'lib ketdik otajon. Chaqaloq bo'lgan qani tez bo'ling marhamat. O'ynasin, onalar o'ynasin, gul bering qo'llariga yayrasin. Ey rahmat borlaringizga shukur. Doimo mana shunaqa xursand shodon yuringlar-yu. Doimo mana shu farzandlaringizni ardog'ida yashanglar har. Doimda bo'lasizlar, sog' salomat bo'lishib. Imsol hami qot kobal guftashganizni mayli kobalda shimo sadaqa. Rahmat. Еле tirik. Ko'p mishut, mayli. So'g'mishdan do'yimda bo'lsa, ana men bacho hamma tomba. Da bo'lsa moyam so'g'mish da pajona mi. Pochonka da qo'ysha bir ayol banshi loyim. Вот, haligi mishutmi? Bo'ladi. Всё. Bo'ladi. Всё, всё, всё. Rahmat chiroyli tabriklar uchun. Aytganlaringizda mana shu Cobalt niyat qilibdi otajon. Inshaalloh mana shu kelasi yilda kelgan. Yana chalib qo'ymaysiz, o'ynang nazgiga, o'ynang, o'ynang, o'ynang nazgiga, o'ynab qo'ymang nazgiga. Ala ko'zi bo'y bo'y, qora ko'zi bo'y bo'y, ala ko'zi bo'y bo'y bo'y, qora ko'zi bo'y ha.